IŞİD yo İslomiy davlat, mutaassiblik va shafqatsizlik bilan tanilgan. Lekin bu guruhning ulkan internet kutubxonasi ham topildi. U guruh rahbari Abu Bakr Bag'dodiy o'limi ortidan aniqlandi. IŞİD kutubxonasida nimalarni o'qish yoki ko'rish mumkin? IŞİD'ning internet kutubxonasini Strategik muloqot instituti tahlilchisi Mustafa Ayat topdi. It was a PowerPoint in a folder dubbed The Mujahid's Bag. Mujohid turvasi nomli papkani ochsangiz, qanday qilib samolyotni garovga olishni o'rgatadi. Folder is everything you would need to know. Bu yerda qanday bomba yasash, kimyoviy modda yaratish, samolyotga hujum qilish, odamlarni qanday garovga olish yoki pichoqlash yo'l yo'riqlari ham bor. Xullas, qanday yaxshi terrorchi bo'lish o'rgatiladi. IŞİD onlayn kutubxonasida 90 ming manba bor. Ular 9 yirik tilda yozilgan. Har oy 10 ming odam kiradi. 40% kiruvchi 18-24 yashar musulmon yigitlar. Onlayn kutubxonadagi hamma narsa terror yozuv ravonlik haqida emas. Sog'lom ovqatlanish, IŞİD falsafasi yoki diniy matnlar ham bor. IŞİD kutubxonasi hamon kattarmoqda va uni yo'qotish urinishlari ish bermayapti. Nega bu kutubxonani yo'qotib bo'lmayapti? Mujohidlar markazlashmagan veb-sahifalar va platformalarni ishlab chiqmoqda. Markazlashmagan platforma ishlab chiquvchilari sochilib ketgan turli foydalanuvchilar boshqaradigan serverlarga joylangan va bu tarqoq foydalanuvchilar bo'lashgan materiallarga qarshi hech narsa qila olishmaydi. Bu holatda shaxsiyat yashirin qoladi. Erkinlik va maxfiylik saqlanadi. Xuddi shu narsa mujohidlarni o'ziga tortadi. That's what attracts jihadists to these platforms. IŞİD tashviqoti uchun tuzilgan kutubxonani shartli ravishda xalifat xazinasi deb atashmoqda. G'azna topildi, lekin uni yopish uyoqda tursin, ichidagi biror narsani ham olib tashlab bo'lmayapti. Xullas, IŞİD zaiflashgandek tuyulsa-da, uning onlayn tashviqot mashinasi butun kuchi bilan ishlashda davom etmoqda.